Jizzax viloyatining Zomin tumaniga kelgan kishilar uning shifobaxsh tog' havosidan bahramand bo'lib, tabiatining go'zalligidan ko'z uzolmaydilar. Dunyoga mashhur Alp tog'laridan-da betakror iqlimi mo'tadil bo'lgan hududda Olmaliq kom-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatiga qarashli Istiqlol bolalar sog'lomlashtirish oromgohi joy olgan. Mazkur maskan olmaliqlik bolajonlarning eng sevimli oromgohlardan biri sanaladi. Bu yil oromgoh mavsum davomida har bir navbatda 230 nafardan bolajonlarni qamrab oldi. 11 yildan buyon kombinat mehnatkashlarining farzandlarini sog'lomlashtirish, ularning yozgi ta'til kunlarini maroqli o'tishini ta'minlash maqsadida faoliyat yuritayotgan oromgoh yildan yilga yanada ko'rkam qiyofani o'zida mujassam etmoqda. Atrofga nazar tashlar ekansiz, daraxtlarning ko'pligi va ularga ishlov berilganligi, manzarali gullar hamda ariqlarda oqayotgan suvning tovushi har qanday insonning kayfiyatini ko'taradi. Oromgohda bolajonlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan, xususan 8 ta atriyat zaruriy jihozlar bilan ta'minlangan. Shuningdek, dam oluvchilarning vaqtini mazmunli tashkil etish hamda ularni sportga oshno qilish maqsadida stol tennisi, voleybol, basketbol va futbol musobaqalari bo'lib o'tmoqda. Eng asosiysi, maskandagi suv hovuzi, sport maydonchalari, yozgi tadbirlar zali bolalar bilan gavjum. Oromgohga kelsam, qizlar futboli ham bor ekan va men unga qatnashib, bugun o'zida 3 ta gol urdim. Bu yerda hakamlar ham yaxshi, keyin futbol biram zo'r ekan, o'ynash yoqadi bo'tta menga futbol. Men oldin lagerlarga bormaganman. Bu общий лагерьга birinchi marta kelishim va men Istiqlol tanladim. Ko'p bolalar shuni yaxshi deyshat. O'shanga Istiqlol keldim. Haqiqatan ham zo'r lager ekan. Bu yerda atmosfera, tam havosi toza, chiroyli vid, ko'p narsalar bor. Mavsum mobaynida o'z sohasining tajribali mutaxassislari bo'lgan tarbiyachilar tomonidan turli tanlovlar, musobaqalar rejalashtirilgan. Bu esa bolajonlarga bir olam quvonch bag'ishlash bilan birga ularning o'rtasida sog'lom raqobatning shakllanishiga sabab bo'lyapti. Ijodiy jamoamiz bilan Oromgohga kelgan kunimiz bu yerda Olmaliq shahri tashkil topgan kun deya e'lon qilinganligiga guvoh bo'ldik. Shu munosabat bilan yoshlar o'rtasida qiziqarli viktorina, tasviriy san'at va asfaltga rasm chizish tanlovi o'tkazildi. Olmaliq shahri 1951 yil 10 iyul kuni tashkil topgan va uni tashkil topganiga 73 yil bo'ldi. Olmaliq shahri Iloh davlatining Tunket poytaxtida tashkil topgan va uni hozirda maydoni 10767 metr kvadratni tashkil etadi. Aholisi 138 ming kishidan iborat. Jonajon shahrim Olmaliq 73 yoshing bilan Hozirda kibersport yoshlar orasida ommalashganligi bois Oromgohda ham kibersport bo'yicha musobaqalar o'tkazib kelinmoqda. Bundan tashqari, yoshlarning kompyuter savodxonligini oshirish, ularni IT sohalarga qiziqtirish maqsadida to'garak ham faoliyat yuritmoqda. Men o'zim shaxsan Word, Excel dasturlarida shug'ullanib kelaman. Lagerda ham shu kibersport yo'nalishi ochilganidan xursandman. Men ham shu kibersport bo'yicha ko'p tanlovlarda qatnashib g'olib bo'lganman. Bu yerda kompyuterlar bo'lgani meni vaqtimni cho'g' o'tishini ta'minlab beryapti. Mazkur to'garak axborot texnologiyalari bo'yicha bolajonlarning bilimlarini yanada shakllantirib, maktab darsliklarida o'rgangan ko'nikmalarini qayta o'zlashtirib, takrorlab olishlariga imkoniyat yaratdi. Oromgohda dam oluvchilar mazmunli va maroqli hordiq chiqarishlari uchun mohir qo'llar, ingliz tili, ma'naviyat va ma'rifat darslari, biser to'qish, rasm chizish, yosh sichqondon kabi to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilgan. 12 kun davomida bolalarga Cambridge universiteti tomonidan tuzilgan Headway kitobi asosida dars olib borayapman. Ya'ni mavzularini o'sha kitobdan olganman. Bolalarda asosan til ko'nikmalarini rivojlantirishga harakat qilyapman. Bolajonlarning hammasi faol, sariyatini darajasi elementarydan baland, ya'ni elementary va pre-intermediate darajalarida. Men darsda ingliz tilida gapirsam, ularning hammasi bemalol tushunyapti. Beginner darajadagi bolalarga asosan 16:00 dan 18:00 gacha bo'lgan vaqtda dars olib boryapman. Pre-intermediate yoki intermediate darajadagi bolalarga esa ertalab dars jarayonlarini qo'yganmiz, ya'ni soat 9:00 dan 11:00 gacha. Ertalab katta darajadagi bolalar bilan ularning ingliz tilini bilish qobiliyati
qobiliyatini yanayam rivojlantirishga harakat qilyapmiz. Mashg'ulotlar turli interfaol o'yinlar yordamida o'tkazilayotgani bolalarda tilga bo'lgan qiziqishni yanada orttirgan desak adashmagan bo'lamiz. Here you may see different kinds of jobs. One volunteer, Abarbek, please come. Hozirda men Magic English Club'da ingliz tilini o'rganmoqdaman. Mening ingliz tili ustozim Miss Sevinch va biz darsda juda ham qiziqarli mashqlar bajaryapmiz va yangi mavzularni o'rganyapmiz. Menga dars juda ham yoqyapti. Ingliz tili to'garakka kelishdan maqsadim kelajakda chet institutlarda o'qish va ars olish. Bundan tashqari o'zida 1600 dan ortiq badiiy adabiyotlarni jamlagan kutubxona ham har kuni soat 9:00 dan 19:00 gacha bolalar ixtiyorida. Ulug'bek aka, oromgoh haqida suhbatlashar ekanmiz, albatta bir narsani aytib o'tishimiz kerak. 2021 yilda aynan Istiqlol oromgohi respublikamizda eng yaxshi oromgoh nomini qo'lga kiritgan va o'sha davrda adashmasam siz rahbarlik qilgansiz. Bu yil ham ushbu oromgoh eng yaxshi oromgoh deya e'tirof etiladimi? Bu yo'nalishda siz qanday chora-tadbirlar tuzgansiz? Respublikamizda juda ham ko'p oromgohlari orasida birinchi o'rinni masalan qo'lga kiritish yengil kechmagan. O'zimizni yorqin-yorqin tadbirlarimiz, yorqin-yorqin o'sha bizni ta'minlab bergan o'sha kostyumlarimiz, guruh ichidagi tadbirlarimiz har birini qoldirmasdan yoritib borganligimiz biz muxlislarimizga ma'qul tushgan deb o'ylayman. Tadbirlar haqida ko'p gapirdingiz. Tadbirlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu tadbirlarni nomlari qanaqa? Bolalarni zerikishini oldini olish, ularni vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida o'zi qanday tadbirlar o'tkazilyapti? Oromgohimizda 12 kunlik namunaviy tadbir rejasi asosida o'sha konsepsiyamizdan kelib chiqib, biz hamohang o'zimizni ham tadbirlarimizni qo'shganmiz. Kerak bo'lsa, har bir kunimiz qanaqadir nom bilan nomlangan. Oromgohda bolajonlarning xavfsizligini ta'minlash, kerakli dori-darmonlar va oziq-ovqat mahsulotlarini o'z vaqtida yetkazib berilishiga alohida e'tibor qaratilgan. Xususan, bu yerda bolajonlar uchun 5 mahal ovqatlanish tizimi yo'lga qo'yilgan. Sog'lom turmush tarziga amal qilishning qoidasi ham bu to'g'ri ovqatlanishdir. Chunki yoshiga ko'ra o'z vaqtida vitaminga boy taomlarni iste'mol qilish bola salomatligida muhim ahamiyatga ega. Bolalarimizni sanning ratsioni bo'yicha 5 mahal ovqatlantiramiz. Ularga uglevod, mineral, ularga boy vitaminlarga boy ovqatlar beramiz. Masalan, ertalabki nonushtamizga sutli mahsulotlar beramiz. Qarshab beramiz. Tuxum, sariyog, pishloq, kakaolar beramiz, shirin choy beramiz. Tushlikka birinchi, ikkinchi ovqatlar birinchisiga suyuq ovqat beramiz, ikkinchisiga quyuq ovqat beramiz. Hammasi go'shtli mahsulotlardan tayyorlaymiz. Ikkinchi ujinimizga bolajonlarimiz o'yingohdan kelgandan keyin kefir mahsulotlari beramiz. Chunki ular oshqozoniga botmasligi uchun yaxshi uxlab turishlari uchun bu sog'liklari uchun juda muhim. Dam oluvchilarning aytishiga qaraganda oshxona ovqatlari juda mazali. Bu yerda kotlet, pyure, shvara, har xil shunga o'xshash ovqatlar tayyorlashadi. Mazali chiqadi hammasi, zo'r. Oromgohga kelganimizdan beri bizga juda ham ko'p ovqatlar tayyorlab berishyapti. Menga eng yoqqan ovqat osh bo'ldi. O'g'il qizlarimiz ushbu oromgohga yana qaytishadi, boisi ular tashkilotchilarning ishidan juda mamnun. Bu yerning tabiati va go'zalligi boshqa bolalar sog'lomlashtirish oromgohlariga qaraganda tabiati juda ham go'zal va bu yerda bizda zerikishimizga yo'l qo'yishmayapti. Chunki bu yerda juda ham ajoyib va qiziqarli to'garaklar, musobaqalar va tadbirlar tashkil etilyapti. Sizga nimasi yoqdi oromgohda? Men bu oromgohga kelib, ko'p do'stlar orttirdim. Bu yerda o'g'il bolalar, qiz bolalar juda ham ko'p. Men ular bilan turli xil to'garaklarga kelib, vaqtimni chog' o'tkazyapman. Bir so'z bilan aytganda, Istiqlol bolalar sog'lomlashtirish oromgohida yozni soz o'tkazayotgan bolajonlar mavsum tugagach yuqori kayfiyat va betakror taassurotlar bilan uyga qaytishadi.